Ассалаумағалейкум, достар! Біздерде үлкен берекетті жай сатылымға қойылмақта. 9 сотықлы, кухнясы бар, үш комнаталы, осындай таза ремонттағы залы бар, люстралар, тағы да залындағы зималета қалады. Біздер Тақиятас районы, ПС банктың алдындағы угловойда жайласқан, Бабан көшенің бойындағы угловойды жерде жайласқан жай сатылуға қойылмақта. Келеміз, бұны бұзып, екі этажлы, үш этажлы магазин болмаса ресторан қылсаңыз болады, себебі жері кеңшілік, 9 сотықлы, үш комнаталы, ПС банктың алды, тағы да қапталыңыз налог болады. Бұл жақта холлы, міне, бұл жақта шай ішіп, демалып отырсаңыз болады. Тағы да бұл жақта ажайып көріп тұр, спальный бар екен. Міне, люстралар, зималеталар, тағы басқа да затларды тастап кетемін деп жатыр. Келеміз, тағы да үшінші комната, бұл жақтан зал қылсаңыз болады. Келеміз, көрсетеміз. 430 миллион, келісімді пайғасы бар. Төменде номер қалдырдық, соған хабарлассаңыз болады. Тақиятас районында ПС банк біреу, өзі әмме біледі, соның алдында жайласқан угловойдағы 9 сотықлы, үш комнаталы жер жайды көрсеңіз болады. Бұл жақта холлы бар, міне, бұл жақта да үлкен кеңшілік, туырда кухнясы бар, көрсетеміз. Бұл жерде әдеуір көп материал бар, бұларды, яғни, бұзып, қайталдан пайдалансаңыз болады. Неге екенін, бұл жақта да санузелдер бар, көрсетеміз. Кухня, санузел, котел системалары зор, экономичный. Міне, қолыңызды жуып, туалет бар екен іште. Міне, бұл жақта да кішігірім кухнялары бар екен. Міне, қосымша көлем көреміз, келеміз, саудаласамыз. 430 миллион, қатып қалған баға емес. Атыс тарапке шығамыз бұл жақтан сыртқа қарап шығып кетеміз. Кірген жердегі бұл, яғни, коридоры, сондай гардеробы бар, киімдеріңізді шешіп, ішке қарап кіріп кете бересіз. Келеміз, міне. Так, жері кеңшілік, 9 сотық, яғни жолдың бойы, Бабан көшенің бойы, ПСБ банк бір қапталыңыз. Міне, ПСБ банкті көрсетеміз. ПСБ банк, осы Санат құрылыс банк, тағы да налог бар. Міне, қапталымызда 9 сотықлы, үш комнаталы, 430 миллион, келісімі бар, пайғасы бар. Міне, заборланған Бабанов көше, жолдың бойы, бір жағыңыз налог, бір жағыңыз ПСБ банк, Тақияташтың центрында жайласқан 9 сотықлы, үш комнаталы жер жайды көрсеңіз болады. Бұны бұзып, екі этажлы, үш этажлы магазин, ресторан қылсаңыз болады, яғни жер план есабында бизнеске қатып кетеді. Келеміз, саудаласамыз. Тақияташ районы, ПСБ банктың алдынан осындай 9 сотықлы, үш комнаталы жай іздеп жүрген жора жолдастарға осы видеоны жіберіп қойсаңыз болады. 430 миллион, қатып қалған баға емес. Міне, осындай ажайып ешкілер бар екен. Міне, келеміз, саудаласамыз, төмендегі номерге хабарласамыз.